Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz bazada o'ynaymiz. Baza emas, oddiy olamda bugun bir nimalar qilamiz. Xo'p. Nima? Xo'p, kech tushyapti. Mana shu yerdan baza qursam ekan deb o'ylanyapman. Lekin kursam bo'lmaydi. O, water drop. Shunday tepaga qachon chiqaman endi? Xo'p. Do'stlar, chiq, chiq. Xo'p. Nima qilamiz? Nima qilamiz? Nima? Xo'p. Mana bu suv orqali chiqib ketsak bo'ladi. Mana shu chiq. Ana yo'q, qanday chiqaman? Endi qanday? Jon ketdi. 52 ta temir bor, o'g'irlabdilar temir. 60 ta edi. O'g'irlabdilar. Temir bang bang barang barang bang barang barang barang. Hop. Suvga sog'moqchi edim. Hop. Mayli. Endi do'stlar, konga tushsak ham bo'lar edi. Hozir kon kirkamni olib boray. Mana shu sinsin, boshqa kirkamni ishlataman oltinlay. Yo'q, bular ikkalasi ham kerak emas. O'zi damir, endi temirim bor. Endi men olmos olishim kerak. Temir. Temirni olib ketaveramiz. Farqi yo'q, temir ko'p bo'lsa ham. Lekin oldimda yana temir chiqdi. Bitta emas, ikkita, bitta deb o'ylagan. Yaxshi, ana yaxshi. Ko'mir topdik, ko'mir. Ko'mir bor edi-yu. Fakel uchun. Xo'p, yaxshi. Yaxshi. Yaxshi ketyapti lekin bittada endi bitta temir.